AQSh va Isroilning qo'shma hujumida Eron oliy rahnamosi Oyatulloh Ali Xamenei halok bo'ldi. Mamlakatni 36 yildan beri idora qilib kelayotgan rahbarning o'limi ortidan endi nima bo'ladi degan savol ko'pchilikni o'ylantirmoqda. Eron qonunchiligiga ko'ra yangi rahbar saylangunga qadar mamlakatni 3 kishilik vaqtincha kengash boshqaradi. Bu kengash tarkibiga prezident Masud Pezeshkian, sud hokimiyati rahbari G'ulom Husayn Muhsini Ejai hamda konstitutsiyani muhofaza qilish kengashi a'zosi Oyatulloh Ali Rizo Arafiy kirdi. Eron konstitutsiyasining 111-moddasiga muvofiq konstitutsiya qo'riqchilari kengashining bir huquqshunosi vaqtinchalik rahbarlik kengashida ishtirok etishi kerak. Siyosiy maqbullikni aniqlash kengashi Oyatulloh Ali Rizo Arafiy shu kengash a'zosi sifatida saylandi. Shunda mamlakat boshqaruvi uzilishsiz davom eta oladi va mutaxassislar kengashi imkoniyat qadar tezroq doimiy rahbarni saylaydi. 67 yoshli Oyatulloh Ali Rizo Arafiy nufuzli shiya diniy arbobi sifatida qaraladi va Xameneining ishonchli odami bo'lgan. Arafiy konstitutsiya qo'riqchilari kengashi hamda oliy rahbarni saylaydigan mutaxassislar kengashi a'zosi hisoblanadi. Lekin bu faqat vaqtinchalik boshqaruv. Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Aroqchining ma'lum qilishicha, 1-2 kun ichida mutaxassislar kengashi yangi oliy rahnamoni saylaydi. Ayni paytda vaqtinchalik kengash tarkibiga kirmagan Eronning tajribali siyosatchisi Ali Lorijonining nomi ham tez-tez tilga olinmoqda. U o'tgan yili xavfsizlik iyerarxiyasidagi eng qudratli shaxslardan biri sifatida yana maydonga qaytgan edi. U yadroviy muzokaralardan tortib Tehronning mintaqaviy aloqalarigacha hamda ichki tartibsizliklarni bostirishgacha bo'lgan keng qamrovli yo'nalishlarni boshqarib kelgan. Avgust oyida Oliy Milliy xavfsizlik kengashi kotibi etib tayinlangan Lorijoniy faoliyati davomida Xameneiga sadoqati va tizim ichidagi ko'pincha o'zaro raqobatchi guruhlar bilan amaliy munosabat o'rnata olishi bilan tanilgan. Lorijoniy Moskvaga bir necha bor tashrif buyurib, prezident Vladimir Putin bilan uchrashgan va shu orqali Xameneiga AQSh bosimiga qarshi muvozanat vazifasini o'tayotgan muhim ittifoqchi bilan munosabatlarni boshqarishda yordam bergan. U shuningdek Xitoy bilan muzokaralarni ilgari surish vazifasini ham bajargan va 2021-yilda 25 yillik hamkorlik kelishuvi imzolanishiga olib kelgan. U 2005-yilda prezidentlikka nomzodini qo'ygan, ammo g'alaba qozona olmagan. Keyinchalik 2021 va 2024-yilgi prezidentlik saylovlarida qatnashmoqchi bo'lgan, ammo qo'riqchilar kengashi uni turmush tarzi standartlari va xorijdagi oilaviy aloqalar kabi sabablarni keltirib 2 marta ham ro'yxatdan o'tkazmagan. Dunyoda bo'layotgan vaziyat haqida batafsil Vaqt.uzda kuzatib boring. Albatta, ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga obuna bo'lish yodingizdan ko'tarilmasin.